Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanalda bayramona telemarafonimizni davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi prezidentining qarori bilan mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlarda faollik ko'rsatib, o'zining bilim va iqtidori, intiluvchanligi va tashabbuskorligi, halol va samarali mehnati bilan vatanimiz taraqqiyotini yuksaltirish, yangi O'zbekistonni barpo etish va uning xalqaro nufuzini oshirishga munosib hissa qo'shib kelayotgan yuksak ma'naviyatli, mustaqil fikrlaydigan, qat'iy hayotiy pozitsiya keng dunyo qarash va yuqori salohiyatga ega xalq manfaati va yurt istiqboli uchun mas'uliyatni o'z zimmasiga olishga qodir bo'lgan bir guruh fidoi va mart o'g'lonlar mart o'g'lon davlat mukofoti bilan taqdirlandi. To'g'ri, bugun har sohada fidoi yoshlar ko'p. Ular orasida ilmga tashna, badiiy tafakkur va adabiy didi yuksak tengdoshlarimiz bor. Ularning ma'lum qismi kitobxon respublika ko'rik tanlovida ham o'zlarini namoyon eta oldilar. Prezident sovg'asi Spark avtomashinasiga ega bo'lgan g'olib kitobxonlar mamlakatimizning barcha yoshlariga ibrat va namunadir. Studiyamiz mehmonlari bir yo'la ikki yuksak mukofotga sazovor bo'lgan, ya'ni Mart o'g'lon davlat mukofoti sohibi, yosh Kitobxon Respublika tanlovining g'olibi Yorqinjon Hayitboyev hamda Surxondaryolik maktab bitiruvchisi Mavzuna Muhammadova. Marhamat, hurmatli mehmonlarimiz, kelinglar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugungi bayram bilan sizlarni tabriklaymiz. Rahmat katta. Yoshlar kuni aynan so'nggi yillarda yurtimizda katta bir salohiyatda, katta bir keng ko'lamda nishonlanyapti va xususan davlatimiz rahbarining shaxsan e'tibori bugungi kunda yoshlarga juda ham keng tarzda va buni biz e'tirof etishimiz lozim. Sababi yosh kitobxon loyihasini yo'lga qo'yilgani ham nazarimda Yorqinbek sizga o'xshagan yoshlarga berilayotgan e'tibor va kitob o'qishga, mutolaaga qiziqqan yoshlar uchun ayni muddao bo'ldi. Bayram kayfiyatlari qanday va keling aynan mana shu daqiqalarda bugungi sana bilan sizlarni munosabatingiz va bugungi sanaga oid fikrlar bilan dastlab o'rtoqlashsak. Assalomu alaykum. Bugungi kunda mamlakatimizda biz yoshlarga, yosh kitobxonlarga, ijodkorlarga, umuman olganda barcha soha vakillariga yetarli darajada imkoniyatlar yaratilgan. Va ana shu imkoniyatlardan unumli foydalangan holatda biz salgina harakat qilsak, bizni yurtimiz juda katta mukofotlar bilan, unvonlar bilan taqdirlab, bizni yanada ruhlantirib, bizni yanada mana shu o'zimizni sohamizda yaxshi mutaxassis bo'lishga, asosiysi mutaxassis degan nomga munosib mutaxassis bo'lishimizga bir turtki vazifasini bajaryapti-da. Xususan mana 30-iyunning yoshlar kuni sifatida nishonlanishi ham bu O'rta Osiyoda, umuman olganda dunyodagi biz uchun eng katta bayramda biz yoshlar uchun. Qarangki, mana O'rta Osiyo mamlakatlarini o'rganganimizda ham yoshlar kuni sifatida O'zbekistonda bir kunning nishonlanishi va bu kunda bir qator yoshlarning davlat mukofotlari bilan taqdirlanishi, hududlarda turli xil tanlovlar, tadbirlar, mushoiralar, kitobxonlik tadbirlarining o'tkazilishi va g'oliblarga prezident sovg'alari sifatida avtomashinalarning taqdim etilishi, bu menimcha eng katta bir insonni ruhlantiradigan va harakat qilishing kerak degan bongni bizga qayta-qayta aytib turadigan bir kuchda. Men o'ylayman, bugungi yoshlar kuni haqiqatdan ham bizning bayramimiz, tantanamiz. 2017 yili prezidentimiz biz yoshlar bilan muloqot uyushtirgan, juda katta tadbir tashkil etilgan. O'zbekiston Yoshlar ittifoqi tuzilgan kun bo'lgan 30-iyunda va ana shu kunda prezidentimiz kelinglar, bugungi 30-iyun kunini yoshlar kuni sifatida e'lon qilaylik degan tashabbusni ilgari surganda biz ham ana shu yig'ilishda ishtirok etgan bir yoshlar sifatida qo'llab-quvvatlaganmiz va xursand bo'lib ketganmizki, mana yurtimizda harbiylar kuni bor, mustaqillik kuni bor, ustozlar kuni bor, ayollar kuni bor va mana yoshlar kuni ham bo'lar ekan degan bir mazmunda faxrlanganmiz. Mana oradan 5 yil o'tgan bo'lsa, shu 5 yilda ichida yoshlar siyosatida iste'dodli yoshlarni qo'llab-quvvatlash borasida juda katta ishlar, juda katta islohotlar amalga oshirilyapti va biz bu islohotlardan foydalanib, bugungi kunda o'zimizning iste'dodimizga sayqal berayotgan yoshlar sifatida bugun sizning qarshingizda turibmiz. Yorqinjon, siz yosh kitobxon loyihasining g'olibi ekansiz. Bu bilan avvalo sizni tabriklaymiz. Mart o'g'lon mana shunday yuksak mukofot ham muborak bo'lsin. Siz yosh kitobxon loyihasini necha yosh toifasida ishtirok etdingiz? Yosh kitobxon ko'rik tanlovini ham prezidentimiz o'sha 2017 yilgi muloqotda aytgandilarki,
Mana bugungi kunda dediler yoshlarimiz juda ko'pi hali ijtimoiy tarmoqlar bilan ovunib qolib o'qishda biroz susaygan. Biz buni oldini olishimiz kerak. Yoshlarimizning bo'sh vaqti dushmanlarimizning ish vaqti hisoblanadi. Shuning uchun endi kerak bo'lsa mamlakatimizda kitob o'qimaydigan yoshni mashina berib bo'lsa ham o'qitamiz degan bir chorlovni e'lon qildilar va bu chorlov qisqa muddatda o'zining amaliyotda tasdig'ini ko'rsatib 2017-yili mamlakatimizda 2 yosh toifasida yosh kitobxon ko'rik-tanlovi o'tkazildi. Men 1-yil 2017-yili shu tanlovning tuman viloyat bosqichida g'olib bo'lib respublika bosqichida ishtirok etganman. Endi biz tuman bosqichiga borganimizda anketa to'ldiriladi, qog'oz, shuni chekkasida bir Spark mashinasining rasmi turibdi. Men mas'ullarga haligi o'sha yerdagi mutasaddilarga murojaat qilib, haqiqatan ham Spark berilarmikan g'olibga degan bir o'y bo'lganda, keyin respublika bosqichiga kelsak, haqiqatan ham tanlov bo'ladigan joyda bir mashinalar turibdi. Bu ham qaysi ma'noda bizni xursand qilgan. Lekin buni qarang, men bu yosh kitobxonni 2017-yilgi 1-yilgi respublika bosqichida 14 hudud ishtirok etgan bo'lsa, 14-chi o'rinni egallaganman. Respublika bosqichida eng oxirgi o'rinda endi men o'sha paytda uyga qanaqangi kayfiyatda ketganligimni siz jurnalist sifatida yaxshi bilasiz. Tushkun kayfiyatda bo'lganman endi, lekin haliga uyga borib turganimizdan keyin televideniyada menda juda bir yomon kayfiyatda bo'ldimki, ovqat ham yemay qo'ydim, kerak emas, men yutqazib qo'ydim respublikada. Endi nima degan bir tushkun kayfiyat bo'ldi-da, lekin prezidentimizni nutqlari ketdi o'shanda. Bir uchrashuvda aytdilarki, yoshlarimizga imkon beraylik, ular bir yiqiladi, ikki yiqiladi, baribir o'zlarining yo'llarini topib oladi degan gapda aytdilar. Ana shu gap menga ishonch bo'ldi-da, men aytdim, baribir bir kun bo'lmasa, bir kun mana shu tanlovda qatnashaman degan bir niyat paydo bo'ldi va oradan 4 yil o'tdi, men talaba bo'ldim, universitetga davlat granti asosida qabul qilindim va mana 2022-yil bu yil aprel oyida o'tkazilgan yosh kitobxon ko'rik-tanlovining 15-19 yosh toifasida respublika bosqichida 1-o'rinni egallab, 19 yoshimda prezident sovg'asi Spark avtomashinasi bilan taqdirlanib, ushbu mashinani ota-onamga sovg'a qildim. Tabriklaymiz sizni. Rahmat katta. Xolibjon, mavzuniga ham yondashsak. Marhamat. Mavzuni bilishimcha, siz bu yilgi maktab bitiruvchisisiz. Sizni kelajakdagi rejalaringiz nimadan iborat? Umuman olganda, rejalaringiz haqida bu tafsilroq sizga to'xtalib o'tsangiz. Mana shu yuksak mukofot sizga qanday e'tirof sifatida taqdim etildi? Shular haqida. Avvalambor assalomu alaykum. Men Muhammadova Mavzuna Erkinjonovna, Surxondaryo viloyati Sariosiyo tumanidagi 52-kinchi umumta'lim maktabining 11-sinf o'quvchisiman. Barchamizga ma'lumki, 2-5 iyun kunlari respublikamizda asosiy fan olimpiadasining 4-chi bosqichi bo'lib o'tdi va bu bosqichda tojik tili fanidan 1-chi o'rinni oldim. Tumanimiz va viloyatimiz ishonchini oqlaganimdan juda ham baxtiyorman. Men bu yil 11-chi sinfni bitirdim va prezidentimiz tomonidan yoshlarni, o'quvchilarni ruhlantirish uchun medallar, mukofotlar berilgan va shu mukofotga ega bo'lganimdan juda ham xursandman. Biz yoshlar juda baxtlimiz, chunki serquyosh va jannat makon o'lkada tug'ildik. Muhtaram prezidentimiz yaratib berayotgan shart-sharoitlarda o'qidik va bilimli, iqtidorli o'qituvchilardan bilim oldik. Va bu medal haqida aytsam, bu medal biz o'quvchilarning 11 yillik o'qiganimiz, mehnat qilganimizning natijasidir va bu medalning egasi bo'lishdan men juda ham baxtiyorman, juda ham xursandman va o'z minnatdorchiligimni shoshmang, birozgina mikrofonni yaqinroq ushlang, birozgina yaqinroq, balandroq mikrofonni. Mikrofonni balandroq iltimos sizdan. Ana shunday, ha. Ana endi bemalol, marhamat. Bu jonli efirmi? Albatta, albatta, albatta. Biz jonli efirdamiz. Siz hayajon bosdi nazarimda sizni. Mayli, hech qisi yo'q, hammasi joyida. Hurmatli teletomoshabinlar, shunaqa holat ham bo'ladi. Zero biz jonli efirda o'ziga yarasha mas'uliyati, hayajoni bo'lgandek, bugun bizni Surxondaryodan tashrif bergan mehmonimizni ham ana shunday bir hayajon birozgina qamrab olyapti. Yorqinbek, sizga yuzlanish istagidamiz. Bugun sizning bayramingiz. Biroz oldin sizdan oldin kelgan suhbatdoshlarga bir savol bilan murojaat qilgandim. Sizga ham shu savol bilan murojaat qilmoqchiman. Xo'sh, nima deb o'ylaysiz? Respublikamizda nishonlanadigan bayramlar orasida eng keng miqyosda nishonlanadigan qaysi? Endi eng keng miqyosda nishonlanadigani biz uchun yoshlar kuni. Albatta, bu shak shubhasiz. Chunki alavat e'tibor bering, yoshlar kuni respublikamizda bir oy davomida nishonlanar ekan. Ya'ni iyun oyining boshidan so'nggi kuniga qadar nishonlanar ekan va bu jarayon tabiiyki yoshlarimizni ruhlantirishi bor gap. Masalan, ochiq aytaylik, Bo'zatovda nishonlanayotgan yoshlar festivalini olaylik. Nazarimda siz ham balki qatnashgandirsiz, balki kuzatgandirsiz va bu jarayonlarni albatta siz e'tibordan chetda qoldirmayapsiz. Yosh kitobxon singari loyihalarni yo'lga qo'yilishi bugungi kun yoshlarga nima beryapti? Va sizni
fikringizga ko'ra yana qanday loyihalar tatbiq etilsa maqsadga muvofiq bo'ladi? Yosh kitobxon singari tanlovlarning yo'lga qo'yilishi mamlakatimizda kitobxonlik sohasining rivojlanishida tub burilish yasadi. Nimaga? Yoshlar biz internet bilan, ijtimoiy tarmoqlar bilan ovunib qolgan paytimiz ham bo'lganda, lekin mayli u mukofotdir, nimadir, sovg'adir, sovg'alar uchun harakat qilinyapti degan bir qaysidir ma'noda tanqidlar ham bo'lishi mumkin, lekin tanqid bo'lsa ham haligi bola umid bilan harakat qilyapti. U tayyorgarlik ko'rish jarayonida 100 ga yaqin kitobni mutolaa qilyapti. 1000 ga yaqin adibning hayoti bilan tanishyapti, she'rlar yod olyapti. Erkin mavzuda o'zini fikrini biroq yetkazib berishga harakat qilyapti. Mana shu ham bolaning tarbiyasida va biz yoshlarning kelajakda bo'lg'usi kadr sifatida tarbiyalanishimizda muhim omil hisoblanadi. Endi yosh kitobxon ko'rik tanlovini joriy etilishi bu juda katta narsa. Men sizga bitta misolda aytaman-da. Mana yosh kitobxon tanlovining videolarini hozir mana tinglab turgan, meni ko'rib turgan akalarimiz, opalarimiz yoki tengdoshlarimiz bo'ladigan bo'lsa, YouTube'ga kirsinlar-da, yosh kitobxon deb yozsinlar. Videolar chiqadi, to'g'rimi? Videolar tagida izohlar bo'ladi. Izohlarda baribir bitta ma bo'lsa, bitta bo'ladi-da aytiladiki, ko'ryapmiz-da, mana shu O'rta Osiyo mamlakatlaridan tengdoshlarimiz, biz Tojikistondan borib qatnashsak bo'lmaydimi? Biz Qozog'istondan borib qatnashsak bo'lmaydimi? Shuni O'rta Osiyo miqyosida qilsak bo'lmaydimi degan fikr bo'lyapti. Bu katta yutuq. Bu mamlakatning ma'naviy qiyofasini, bu mamlakatning kitobxonlik qiyofasini ko'rsatib beradigan darajadagi yutuq hisoblanadi. Va bundan biz faxrlangan holatda harakat qilyapmiz. Endi bu bitta narsani men sizga aytaman, dunyoda shunday mamlakat bor ekan, men u mamlakatning nomini aytmayman, bolalar qo'liga kitob emas, qurol olar ekan. Ular bilim maydonlariga emas, jang maydonlariga tayyorlanar ekan. Yana shunday mamlakat bor ekanki, bolalarga sharoit yo'qligidan ular yerga cho'p bilan yozib o'rganishga harakat qilar ekan. Agar ana shunday davlatlar bilan bugungi kundagi bizning mamlakatdagi sharoitni agar taqqoslab ko'radigan bo'lsak, biz chin ma'noda barcha e'tiborlarda, barcha imkoniyatlarda, e'tiroflarda yashayotgan yoshlar sifatida o'zimizni ko'ramiz. Endi yosh kitobxon tanlovida o'sha men aytdim-ku, ham yutqazgan ham yutgan yosh sifatida o'zimni aytadigan bo'lsam, mana shu tayyorgarlik jarayonida ham qiziq bo'ldi, qatnashish jarayoni ham qiziq bo'ldi. Ota-onamning duosi, ustozlarimning ishonchi, undan tashqari sirdaryoliklarning ishonchi, bitta viloyatdan, bitta viloyatning nomidan chiqib butun bir viloyatni obro'si u kitobxonlik bo'yicha va shu jarayonda biz harakat qilyapmizki, niyatimizni, o'sha maqsadimizni o'sha bemalol namoyon qilishga. Va men mana shu yosh kitobxon ko'rik tanlovida g'olib bo'lganimdan keyin bir she'r yozganman. Shu yosh kitobxon bo'yicha ana shu she'rdagi ruxsat bersangiz o'qib bersin. Bemalol. Aya, bolangizni quching mahkamroq, mehr kosasiga qaymoqlar solib, ketsina 50 yil bilingan charchoq, endi u ham g'olib, endi siz g'olib. Dada, do'ppingizni bir qoqib qo'ying, o'rnashiblar qolgan changlar arisin, dilga iftixordan o't yoqib qo'ying. 60 yil ketmagan zanglar arisin. Sizning duoingiz bo'ldi mustajob. Sizning niyatingiz ushaldi bu kun. Men uchun dunyoning jami tortig'i onajonlar uchun, otalar uchun qo'limga kalitni tutqazgan onda ko'zimga ko'rindi maktab, sport zal farroshligi bilan nafsimni artgan onamga jonimda qo'yurman haykal va yana ko'rindi ketmon, keng dala, chayla boshidagi ko'm-ko'k joynamoz egatlar boshida duolar qilgan otam, onam uchun o'qidim xolos. Deysiz, bir tanishi borda kattaroq, yo'qsa bu YouTube'ni qanaqasiga uyalmay kitoblar sotib olganman dadamning ozgina nafaqasiga. Kitoblar boshladi nurli manzilga, yuragim yorishdi, kengaydi go'yo. Bugun ko'zlarimga o'qilmagan bir asarning holida ko'rinar dunyo. Men bir o'quvchiman, dunyo bir kitob, ham o'qib ham yozib ko'rib boraman, nurli sahifalar yorqini tomon yugurib boraman, yurib boraman. Hali oldindadir yorug' kunlarim, hali oldindadir charog'on damlar. Bolangiz so'rasa hech ham og'rinmay, kitob olib bering yaxshi odamlar. Mening yuragimda oqar sirdaryo, to'lqinlar tovushi tinmas xitobdir. Men uman, u menga aylangan go'yo o'zlikni anglatar borliq kitobdir. Mana kitobni nima uchun o'qish kerak? Kitobni o'zlikni anglash uchun o'qish kerak, dunyoni anglash uchun o'qish kerak. Kitob xazina. Biz endi ertaklardan eshitganmiz, kichkinaligimizda sirli sandiqlar bo'lib borsa, haligi tillalar, nimalar chiqadi. Endi bu qalbiy xazina kitob. Uni varaqlaganingiz sari, agar u daryo bo'lsa, unda suzganingiz sari, agar xazina bo'lsa, qidirganingiz sari yangilik topaverasiz. Yorqinbek, siz yozgan she'rdagi bir jumlani qayta o'qib bering. Ya'ni
bolangizga kitob olib bering dedingiz. Ana shu jumlani keling boshqatdan o'qing. Hali oldindadir yorug' kunlarim, hali oldindadir chirog'on damlar. Bolangiz so'rasa hech ham og'rinmay, kitob olib bering yaxshi odamlar. Ana shunday. Hurmatli teletomoshabinlar, bolangiz so'rasa kitob olib bering. Kitob bu ma'naviy boylikdir. Kitob farzandingizga taqdim etilgan eng katta mukofotdir. Sizni yutuqlaringizning chiroyli bir nashidasidir. Albatta farzandingiz kelajakda kitob orqali fikrlashi, dunyo qarashi o'sadi va albatta ular kelajakda yuksak marralarga erishadilar. Xuddi Yorqinbek singari. Hurmatli mehmonlar, ayni daqiqalarda bizda jonli bog'lanish bor ekan. Arivat, Yorqinjon, hurmatli mehmonimiz, keling biz birgalikda jonli bog'lanishni kuzatish istagidamiz. Yoshlar kuni Sirdaryo viloyatida ham katta tantana qilinmoqda. Ayni damda Guliston shahrida joylashgan tadbirkorlar va hunarmandlar markazida milliy cholg'u asboblari hunarmandchilik festivali o'tkazilmoqda. Bunda respublikamizning barcha hududlaridan usta hunarmandlar tashrif buyurgan. Bizga bu haqda muxbirimiz Ilyos Hojiqulov to'g'ridan-to'g'ri efir orqali xabar beradi. Biz esa uni birgalikda kuzatamiz. Marhamat. Birinchi sizdan olamiz. Shuradaga sizdan keng. İlyosbek marhamat efirdasiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. 30-iyun yoshlar kuni yurtimiz bo'ylab katta tantana qilinmoqda. Mazkur sana Sirdaryo viloyatining Guliston shahrida ham yoshlar ishtirokida ko'tarinki ruhda nishonlanmoqda. Bugun Guliston shahrida joylashgan tadbirkorlar va hunarmandlar markazida milliy cholg'u asboblari hunarmandchilik festivali o'tkazilmoqda. Ushbu festivalga respublikamizning barcha hududlaridan 30 dan ziyod usta hunarmandlar taklif etilgan va usta hunarmandlarimiz o'zlarining hududlaridagi sozlar va milliy urf-odatlarini yoshlarga o'rgatib kelishmoqda. Albatta yoshlarning ma'naviyatini oshirishda milliy musiqamizning o'ziga yarasha o'rni bor. Biz bu haqda batafsil ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum Murod aka. Festival qanday ketmoqda? Festival juda yuqori saviyada, jo'shqinlik bilan, xalqimizni juda katta kayfiyat bilan qabul qildilar. Muhtaram prezidentimizni Jo'raldagi 112-inchi sonli qarorlariga ko'ra xalq cholg'u milliy cholg'ular xalq hunarmandchiligi festivalini o'tkazish belgilanganini vazifa qilib shu festival tajriba tariqasida ilk bor Sirdaryo viloyatida o'tkazilyapti. Viloyatimizda mezmon sifatida qatnashilyapti. Shuning uchun barcha viloyatlardan xususan Qoraqalpog'iston Respublikasidan 100 ga yaqin hunarmandlarimiz keldilar. Va bugun bu festival juda ham ko'tarinki ruhda o'tkazilyapti va har bir kelgan hunarmand o'ziga xos milliy xalq cholg'ularini ko'rgazmasini tashkil etyapti. Albatta, bu ko'rgazmalarni tashkil etish asosiy maqsad xalqimizni, xususan yoshlarimizni san'atga, madaniyatga qiziqishlarini orttirish. Shunday bir allomalarimizning gaplari borki, agar insoniyat madaniyatga, san'atga yaqin bo'lsa, uni qalbida yovuzlikka joy qolmaydi. Shuning uchun ham muhtaram prezidentimiz har bir maktabni bitiruvchilari ham u yoki bu milliy xalq cholg'u hunarmand milliy cholg'ularni o'rgansinlar va shu asosda millatimizning kelajagi bo'lgan yoshlarni o'sha san'atga, madaniyatga yaqin bo'lib tarbiya topsalar, albatta ular kelajakda yaxshi inson bo'lib voyaga yetadi degan maqsadlar bor edi. Hozir hamma viloyatlardan kelgan hunarmandlar bilan suhbatlashib bir narsaga amin bo'ldimki, yurtimiz juda ham boy, milliy qadriyatlarga boy. Bu qadriyatlar bizni bir asr emas, ming yillik tarixga ega bo'lgan qadriyatlarimiz. Mana shu qadriyatlarimiz qancha ulug'langan sari xalqimizda qaddi qadri yuksaklanib boraveradi. Shu borada Sirdaryo viloyatida ham aynan mana shu ezgu maqsadlar amalga oshirish uchun bugun bu festivalga biz mezbonlik qilib turibmiz. Mazkur festivalda yoshlarning ishtiroki qanday bo'lmoqda? To'g'ri savol berdingiz. Hozir mana respublikamiz bo'yicha yoshlar oyligi o'tkazilyapti. Ana shu yoshlar oyligi doirasida bu festivalda mantiqan bog'langanligi ham yoshlarimizni barcha viloyatlardagi, umuman viloyatimizdagi barcha chekka-chekka mahallalardagi yoshlar ham bu festivalga katta qiziqish bilan kelib, qatnashib, mana shu u yoki bu cholg'u asboblarini o'zlari sotib olib, kelajakda o'rganishga qiziqishlari ortayapti. Bu ham biz yuqori yaxshi natija deb qabul qildik. Hamdan aka, samimiy suhbatingiz uchun sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Albatta, yoshlarning kamolotida musiqaning muhim o'rni bor. E'tibor qaratadigan bo'lsak, ushbu joyda barcha viloyatdan tashrif buyurgan usta hunarmandlar uchun maxsus joylar tashkillangan va biz Andijon viloyatidan tashrif buyurgan usta hunarmandimizga yuzlanamiz. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtirsangiz. Men Andijon viloyati, Andijon shahridan Qichaki Boburiy oilaviy korxonasini tashishman. Katta ustaman.
Mazkur festival qanday o'tmoqda? Sizning fikringiz qanday? Mana shu bugungi kunda shunday katta festival bo'libdiki, 30 yillik tarixida bir necha marotaba shunga o'xshagan festivallar bo'lgan, ammo umuman bu boshqacha hozir tashkil qilinibdi. Nimaga desa, bu yerda ko'proq yoshlarga e'tibor, yosh hunarmandlarni tarbiyasiga e'tibor. Shu prezidentimizni yaqinda qo'l qo'yganiga asosan yoshlarimizni sozgarlikka, sozlarni chalishga bo'lgan e'tiboriga qiziqtirish to'g'risidagi yerda juda katta tashkiliy ishlar qilinibdi. Mana endi yoshlarimizni tarbiyalash uchun bularni qanday cholg'ularni tayyorlash, ularni qanday cholish to'g'risida, ular tarixi to'g'risida biz mana 19-yi yili muhtaram prezidentimiz Andijon viloyatiga kelganda biz va'da bergan edik, shuni sozgarlik sohasidagi tarix to'g'risida hamda uni cholg'ularni tayyorlash to'g'risidagi kitobni yozib tugatishga va'da berdim. Mana bugun erta shu kitob bosmadan chiqyapti. Hozirgi kunda mana shu bu kitobimizda asosan farzandlarimiz bemalol ko'rib bu kitobni ichida shu cholg'ularni hisob kitobiga qarab turib cholg'uni yasash, tayyorlash imkoniyatiga ega bo'ladi. Bugun masalan mana shu yerda bu tadbirni deb bolalarni qiziqayotganini ko'rib turib o'zimiz ham quvonib ketyapmiz. Ustoz shogird an'anasi ham muhim hisoblanadi. Mazkur davom ettirishda bugungi kunda qancha shogirdlaringiz bor? Hozirgi kunda meni 30 dan ortiq shogirdim bor. Undan tashqari Qo'qonda 2 ta oila shogirdim bor. G'ijduvonda shogirdlarim bor. Toshkentda shogirdlarim bor. Unda ulardan tashqari Andijon viloyatida o'zimizda oilaviy korxonamizda 30 dan ortiq shogirdlarim bor. Nafaqat endi o'zimiz O'zbekistonda chet elda Yaponiyada ham bir shogirdimiz bor. Bizda o'rganib, cholg'ularimizni, milliy cholg'ularimizni tayyorlashni o'rganib ketgan. Samimiy suhbatingiz uchun sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz. Albatta, mana shu hududlarda har bir hududning o'z urf-odati va o'zining musiqasi bor. Albatta, biz dasturlarimiz mobaynida ushbu festival tafsilotlari haqida yana batafsil so'z yuritishga harakat qilamiz. Bizda esa hozircha shular. Rahmat studiya. Sizga rahmat. Hurmatli teletomoshabinlar, haqiqatda ham biz Sirdaryo viloyati bilan bog'landik va albatta suhbatimizdan endi davom ettiramiz. Yorqinbek, mana guvohi bo'ldingiz, bugungi kun yoshlari siz kabi nafaqat kitob o'qishda, balki hunar o'rganishda ham hammaga o'rnak bo'lmoqda. Bugungi kun yoshlari haqiqatda ham o'zgacha ishtiyoqi, iste'dodi, salohiyati bilan ajralib turibdi-da. Ya'ni biz 3-chi renessansni quramiz degan fursatda yoshlar haqiqatda ham bizga bir ishonch bag'ishlashyapti. Keling, siz ayni fursatda bugungi kun kayfiyati bilan hamohangnikda bugungi kun yoshlarga, tengdoshlaringizga aynan sizdan kechirgan kechinmalaringiz asosida qanday tavsiyalar bera olasiz? Har holda boya aytgan fikringiz juda ham ta'sirlantirdi. 1-chi yil men 14-chi o'rinni olganman, lekin keyin oyoqqa turib mana bugun g'oliblikka erishdim. Bunday natijaga erishish hammaga ham nasib etmaydi. Endi men bitta narsani aytishni joiz deb bildimda shu jarayonda. Ko'pchilik aytadiki, muvaffaqiyatga erishish uchun sharoit muhim deydi. Sharoit emas, asosiysi odamning o'zidagi ichki tug'yoni muhim. Ichidagi o'zi muhim. O'zi uchun o'zi harakat qiladi, o'zi uchun o'zi o'qiydi, o'zini o'zi yuksaltiradi va yiqilsa o'zini o'zi ko'taradi. O'zini o'zi ko'tarsa, demak u muvaffaqiyatga erishadi. Men yosh kitobxon ko'rik-tanlovdan keyin haligi Telegram ijtimoiy tarmoqlardan, boshqa tarmoqlardan aytishyapti-da, haligi nosog'lom fikrli odamlar bo'ladi, to'g'rimi? Siz deydi, qancha nima berib yutdingiz bu tanlovda? Qanaqa bo'ldi jarayonlari? O'zidan yutib qolmagandirsiz deyilgan uchun men aytaylab, bu yerda yuqoridagi sherga ham qo'shib ketdim. Yo'qsa bu yutibdi qanaqasiga deb kitoblar sotib olganman dadamning nafaqasiga deb qo'shib ketdim. Atay, nimaga? Shunaqa fikrli insonlarga men iltimos qilaman. Fikrni o'zgartirish payti keldi. Albatta. Biz hozir fikrimizni o'zgartirib, yangi O'zbekiston deyapmiz. Yangi O'zbekistonni ijtimoiy davlat deyapmiz. Bu ijtimoiy davlat yangi fikr ustiga quriladi, yangi g'oya ustiga quriladi, yangi harakat ustiga quriladi. Bu bitta mukofot olibdi, bu bitta unvon olibdi. Xo'p, bitta tanlovda yutibdi. Bo'ldi, shu bilan endi shuni sururini surib yuraversin deydigan bo'lsa, u yangi marralar sari harakat qilmasa, unda o'sish bo'lmaydi, unda rivojlanish bo'lmaydi. Prezidentimiz g'oyalari ham shundaki, inson harakat qilsin, o'qisin, o'rgansin va natijasini prezident tomonidan berilsin. Mana yurtboshimiz tomonidan e'tiborlarning berilayotgani va mana shu jarayonda ularning taqdirlanayotgani va e'tirof etilayotgani deyishimiz mumkin. Yorqinbek, uzr, gapingizni bo'ldim. Meni bir savol qiziqtiradi. Inson mehnat qiladi va yuksak mukofotga erishganda haqiqatda ham to'lqinlanadi.
qilgan mehnati bir zumda unutiladi. Quvonchi, tabiiyki hissiyotlari chek-chegarasi bo'lmaydi. Siz Mart o'g'lon mana shunday yuksak mukofotini qo'lga kiritganingizda qanday his-tuyg'ularni tuydingiz? Endi bilasizmi, men Mart o'g'lon davlat mukofotiga bu yil 5-chi marta ishtirok etyapman. 5-chi marta. Bu ham o'z-o'zidan 1-chi yildan emas, 5-chi marta ishtirok etyapman. 4 yil yiqilganman, yutqazganman, o'tolmaganman saralash bosqichlaridan. Uyimizga bir kuni televideniyadan kelishdi, Sirdaryo telekanalidan ko'rsatib olishga, ayamdan alohida intervyu olishgan, dadamdan alohida intervyu olishgan. Shunda dadamdan so'raganlarida dadam, "Ha shu 4 yildan beri Mart o'g'longa qatnashyapti, lekin ola olmayapti, hujjatni qiladi borib, lekin ola olmayapti, lekin baribir bir kun oladi" degan fikrda aytgan ekanlar. Bu televideniyada ham ketgan. Kecha shu videoni ko'rib turib aytamanda, men demak, ota-onamning ishonchini oqlabman. Demak, otamning ishonchini, onamning niyatlarini, orzularini amalga oshiribman degan bir ichimda hissiyot o'tdi. Mana yosh kitobxon tanlovida ham shunaqangi hissiyotlar kaliti tutqazgan onda men aytaman, meni ayam maktabda farrosh bo'lgan. Hozir uyda ishlamaydilar. Dadam dehqon bo'lganlar, shoxalikor bo'lganlar, oddiy qishloqda, oddiy oilada tug'ilib o'sganmiz. Lekin bugun muvaffaqiyatimiz menimcha shahar yoshlaridan qolishmasa kerak. Shuni aytishim mumkinki, harakat qildik, o'qidik, mana intilyapmiz, o'qiyapmiz hozir ham. Endi o'qidik degani bizda ja bilimimiz u qadar emas, haligi kamgina bilimimiz bor, lekin shu kamgina bilimimizga ham ko'pgina e'tirof berib, e'tibor berib shu yerga taklif qilib o'tiribsizlar. Shuning uchun minnatdormiz va aytamizki, o'sha yosh kitobxon tanlovida ham men birinchi o'rinda olganimda aytdimki, shu men uxlayman shu bugun xonaga borib. Chunki tanlov 5 kun jarayon bo'lgan bo'lsa, men 5 kun uxlamadim-da. Tayyorgarlik ko'rib 2 soat, 3 soatdan uxlab, shu men bugun borib birinchi o'rinda tabriklarga javob berib uxlayman dedim, lekin ishonasizmi, ko'zimga uyqu kelmadi. Kechqurun bilan haligi diplomga qarayman, bir kalitga qarayman. Shu men yutibman-da oxiri degan bir odamni o'zi bilan o'zi gaplashadigan payt bo'ladi-ku. Shunday qilib, faxr tuyg'usi bo'ladi, iftixor tuyg'usi bo'ladi. Vatanparvarlik tuyg'usi bo'ladi. Shunday qarab turib, rahmat shunchalik sharoit uchun deb haligi prezidentimizga ich-ichimdan rahmat aytib qo'ydim. Chunki bu sharoit, agar bu tanlovlar bo'lmaganida, bu loyihalar bo'lmaganda, bu tadbirlar bo'lmaganda, balki biz bu sohalarga kirib kelmasmidik, balki bunday muvaffaqiyatlar bo'lmasmidi. Shuning uchun avvalo sharoit. Ana endi Mart o'g'lon davlat mukofoti, Mart o'g'lon davlat mukofoti bu har bitta sohada o'zining muvaffaqiyatiga ega. Yuqorida siz o'qib berdingizki, qaysi nima maqsadda berilgani, nima vazifasi, nima uni bajarayotgani, nima shu jarayonda, shu niyatlarni ichida yangi O'zbekiston bunyodkori degan so'z ketdi. Bu juda katta nom. Bu juda katta ishonch, juda katta mas'uliyat. Demakki, Mart o'g'lon davlat mukofoti haqida nima chiqqanda, qaror chiqqanda, prezident qarori chiqqanda menga do'stlarim, o'zim eshitmadim hali uni, do'stlarim qo'ng'iroq qilib, siz Mart o'g'lon davlat mukofotini olibsiz deyishdi. Men aytdim, men ishonmayapman, ishonmayman. Nahotki men degan tushuncha bo'ldi-da, Telegramga kiring, nimada kanallarda chiqdi degan bir voqea bo'ldi-da, hodisa. Darrov kirib chiqsam, Sirdaryo viloyatidan Hayitboyev Yorqinjon O'rmonaloğlu Guliston davlat universiteti 2-chi bosqich talabasi degan so'z turibdi-da bir nima. Shu qadar faxrlandim, shu qadar quvondim. Birinchi dadam bilan ayamga telefon qilaman dedim. Ayamga telefon qilsam, ayam boshqa kimdir bilan gaplashyapti. Dadamga telefon qilsam, dadamning telefonlari o'chiq. Endi u paytdagi jarayon olishlari kerak edi telefonni deb qo'shnilarimizga telefon qilyapman. U xolaga, Dilfuza kinnayiga yoki Jasurlarga shu borib telefonni olib chiqib beringlar biz uyimizga. Dadam bilan ayamga aytdim. Keyin yaxshi, dadam qo'ng'iroqni olib qoldilar. Dadam, men Mart o'g'lonni oldim desam, xayriyat dedilar. Ayam men Mart o'g'lonni oldim desam, ayam yig'lab yubordilar. O'sha paytda meni yonimda professor filologiya fanlari doktori Bahodir Karimov turgandilar. Shunday qo'ng'iroqni olib, "Opa, tabriklayman. Farzandingiz bugun juda katta muvaffaqiyatga erishdi" deganlarida ayam juda bir xursand bo'lib, dadam ham xursand bo'lib bir sevinch yoshlarini to'kishdi-da. Ota-onalarimiz yig'lashsin. Faqat sevinch yoshlari, ko'z yoshlari, quvonch ko'z yoshlari bo'lsa, bu juda katta farzandni ruhiyatni ham ko'tarar ekan, qaddini ham bir ko'tarib qo'yar ekan-da. Shu jarayonda men xursand bo'lib, shu ota-onamning ishonchini oqlaganimdan, ustozlarimning ishonchini oqlaganimdan, asosiysi o'sha yutqazgan pallamda haligi bir kayfiyat bo'ladi-ku, tushkun kayfiyat. Ana shuni bir natijasini 4 yil o'tib bo'lsa ham oqlab olganimdan xursand bo'ldim va bu Mart o'g'lon davlat mukofoti, men o'ylayman, prezidentimizni juda katta ishonchi. Va u ishonch menda ekanligidan, mening yuragimda ekanligidan xursandman. Bu ishonch meni yana yuksalish uchun, harakat uchun yo'naltiradi.
biz sizga ishonamiz. Bunga ishonamiz. Biz sizni tabriklaymiz. Biroz oldin bunyodkorlik haqida so'z yuritdingiz. Haqiqatan ham yangi O'zbekiston bunyodkori degan tushuncha bu eng yuksak tushunchalardan biri va bugungi kunda davlatimiz rahbarining tashabbuslari, g'oyalari bilan kelajak bunyodkori degan medalga ham asos solindi va siz kabi ko'plab yoshlarimiz aynan mana shunday yuksak davlat mukofotlariga sazovor bo'lishyapti. Ayni fursatda biz sizga o'z minnatdorligimizni bildiramiz tashrif uchun, mazmunli suhbat uchun. Hurmatli teletomoshabinlar, albatta, hurmatli teletomoshabinlar, ayni daqiqalardagi suhbatdoshimiz Mart O'g'lon davlat mukofoti sohibi va kitobxon ko'rik-tanlovi g'olibi Yorqinjon Haydboyev bo'ldilar. Tashrif uchun, mazmunli suhbat uchun katta rahmat. Ota-onangizga, yaqinlaringizga bizdan salomimizni yetkazing. Salomat bo'ling. Katta rahmat. Charchamang. Hurmatli teletomoshabinlar, O'zbekiston 24 telekanali o'z dasturlarini xuddi shunday kayfiyatda davom ettiradi. Kun davomida kuzatganingizdek mazmunli suhbatlar va albatta yuksak mukofotlarga sazovor bo'lgan yoshlarning fikrlari, ularni bugungi bayram quvonchlari e'tiboringizga taqdim etiladi. O'zbekiston 24 telekanalidan yiroqlashmang.